O'zimning pulim tugagandan keyin erimning pullariga ko'zolaytirib chuqur reja asosida ko'chaga olib chiqdim. Hammasi bir tekisda reja asosida ketayotgandi. Toki telefon markasidagi pulim erimning esiga tushmaguncha yana o'ylamanglar, er pul bermagan deb prosta pullarni hammasi plastik ekan. Lekin buni ham yo'lini topdim. Sekingina plastiklarni olib yoqishga qarab surib yubordim. Nima emish? 50 mingdan ko'p pul ishlatmamiş. 100 ming nima bo'ladi deb 150 ming bankomatdan nariga qilib oldim. Aytganlarida 50 ming ishlatib plastikni sekingina sumkaga solib qo'ydim. Kisamda ozgina pul ko'paysa toki o'sha pulni tugatmaguncha bir joyda o'tira olmayman. Shuning uchun birinchi paradagi oshxonaga qarab yugurdim. Erni pulga qorin to'yg'ash birammasada. Endi qolgan pulni ham ishlatish kerak. Birinchi navbatda taksi bilan uyga ketaman. Ko'pincha avtobusda yurayman, yana avtobusda ko'rib qolsalar o'zicha bloger yana avtobusda yuribdi-ku demanglar. Ikkita bola bilan kontrakt yo'q. Pulda iPhone bo'lgandan keyin avtobusda yurayman. Yo'l ustidagi milisalarni ko'rib, erim pulni ishlatib qo'yganimni sezib milisaga berdim deb o'ylab. Qo'rqoq oldin mush ko'tarar deganda ikkita bachamni ham kiyintirib onamnikiga ketaman. Qaynonam plastikni ber, qolgan pulni ham ishlataylik, keyin birga ketamiz dedilar. Qaynonam taksiga ham pul qoldirmay hammasini ishlatib yuboribdi. Samda pulim borligini bildirmadim, men ham pulim yo'q deb o'tiraverdim. Keyin birdan ishlam kallab ketdi. Erim meni haydash mumkin, lekin onasini haydamaydi-ku, to'g'rimi? Hamma aybni o'yinga yuklab yubordim, zato uyda qoldim. Всем пока.